Boshla. Отойдите. Тихо всем, молчат. Зам по кадрам вызовите. С ведомостями по стрельбе. Последняя ведомость. Ведомости по стрельбе. Журналом боевой подготовки. Что, не собрали? Не знаете? Знаете или не сможете даже собирать? Блясмеем. Что, не мог был? Котфолды. Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi patrul post xizmati Sardor Sadullayev. Yurtdoshlar bilasizmi, mana qiziqtirgan joyi aynan bularni qaysini avtomatni tez yig'ish yoki uni qismlarga ajratish u masalasi emas. Mani qiziqtirgan narsa boshqa holat bo'ldi. Ya'ni Ichki ishlar vazirligini matbuot xizmatini bergan rasmiy munosabati bo'ldi aynan mana shu holatlarga qarang. Bu Bilmayman, nima demoqchi bo'ladi bu bilan. Nima kerak bor o'zi bunaqa narsalarga qarang mana. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Nurafshon shahar IIB xodimlari bilan bog'liq holat yuzasidan izoh.
Bugün internet orqali Nurafshon shahrida IIB xodimlari bilan o'tkazilgan kasbiy tayyorgarlik bo'yicha sinovlar jarayonining bir qismi yashin tezligida tarqaldi. Videoda shahar IIB huzuridagi tergov bo'linmasi boshlig'i va IIB boshlig'ining birinchi o'rinbosari sinov jarayonida AK-74 o'qotar qurolini yig'ishda xatoga yo'l qo'yganligi ko'rinadi. Afsuski, videoda faqatgina ushbu vazifani bajara olmaganlar namoyish etilgan. Real jarayonda esa qurolni to'liq va noto'liq qismlarga ajratish, yig'ish, o'q otish vazifalarini maksimal va a'lo darajada bajargan xodimlar nisbati 90% ni tashkil qilgan. Xo'sh, demak, oxirgacha o'qimayman, mana bu yerda o'zingiz o'qib olasiz oxirgacha munosabatini. Men asosan sizlarga mana bu videoga qarang mana. Bular shu videoni aytyapti endi. Oddiy saftorman deyapti. Patrul xizmati saftorman deyapti, lekin bu yigitga qarasang, yo maktab o'quvchisiga o'xshaydi, yo bir talaba bu. Undan tashqari qurolni hozir mana qismlarga ajratish holati ko'rsatildi bizga. Bu ham qayerda? Bu sport zal. Qayerning sport zali bu? Savol turibdi. Sport zal ichki ishlarnikimi yoki maktabning sport zalimi yoki boshqa bir o'quv dargohinikimi bu? Yosh bolani ko'rsatdingiz. Saftor qurolni bizga qismlarga bo'lib ko'rsatyapti, lekin yig'gan holatini biz ko'rmadik. Xo'sh, endi savol turibdi-da. Siz aytyapsiz munosabatingizda. Tergov boshqarmasi va IIB boshlig'ining birinchi o'rinbosari deyapsiz, qarang. Podpolkovnik. Podpolkovnik qurolni yig'a olmadi. Mayli, endi qurolni yig'a olmagandir, balki tergov bo'yicha o'zini ustasidir. Siz munosabatni unaq qilib bermasligingiz kerak edi, barakat topkir. Siz qaytanga odamlarni g'ashini keltiryapsiz, bilasizmi? Siz munosabatingizda aytishingiz kerak edi. U qurolni yig'a olmadi, to'g'ri, lekin u qurolni yig'a olmagan bilan hujjat bilan yaxshi ishlaydi. Yoki bo'lmasa yozishda yaxshi yozadi, yo bo'lmasa komandani yaxshi beradi, deb shu holatlarni aytishingiz kerak edi. Kamchiligini tan olishingiz kerak edi. Lekin siz nima qilyapsiz? Faqat deysiz, bitta o'sha holat ko'rsatilgan, yaxshi yig'gan holatini ko'rsatmagan deysiz. Endi o'zingiz ham o'sha munosabatingizda beryapsiz, yoshgina bolani saftorni qurolni bo'laklagan qismlarga bo'lgan holatini ko'rsatyapsiz. Uni ham yig'ganini siz ko'rsatmayapsiz. Ertaga uni ham ko'rsatishingiz mumkin, bilaman. Tayyorlab bitta endi qurolni bo'laklarga bo'lish, yig'ish bo'yicha bu har doim shu jarayonda yurgan odam uchun bu oson. Biz mana ko'ryapmiz-ku, hatto Chechenistonda o'sha bola oyog'ida ajratib, oyog'ida yig'ib tashayapti qurolni. Mayli, u faqat qurolni yig'ish, ajratish bo'yicha professionaldir u. Lekin boshqa ishlar bo'yicha balki uni ham kamchiligi bo'lishi mumkin. Asosan men to'xtalmoqchi bo'lgan masalan, siz xatoni tan olishni o'rganing. Qachon o'rganasiz? Sizni tergovingiz bo'yicha xatolarni ko'rsatamiz, profilaktika inspektorlaringizning xatosini ko'rsatamiz, uni ham siz xato qilmadi deysiz, qarang. Mana-ku. Allohni o'zi ko'rsatib beryapti, qarang. Yaratgan Qodir Egamni o'zi bizlarga signal beryapti. Ey bandalar, xatolaringni tan olaring deyapti. Biz shunda ham xatomizni tan olgimiz kelmaydi, qarang. Nima bo'lardi? Shu bitta xato qilibdi, to'g'ri xato qildi, qurolni o'sha ajratishi, yig'ishi bilmaydi ekan, o'shaning uchun biz uni qaytadan o'qityapmiz, buni tan olamiz deb chiqsangiz nima bo'lardi? Osmon uzilib yerga tusharmidi? Biz mana shuning uchun ham odamlarni noroziligiga sababchi bo'lyapmiz. Ana undan keyin odamlar aytadi. Mana dedi, qarqa qarqani ko'zini cho'qmaydi dedi. Bir-birini bular aybini yashiradi dedi. Haqiqatan ham to'g'ri. Men o'zim ham sizga shu gapni aytyapman. Nimaga unaq qilyapsiz? Aytish kerak edi. Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati. Necha marotaba biz sizga kamchiliklarni aytyapmiz. Xodimlarni xato qildimi? O'sha xato qilgan xodimni siz xalqqa ko'rsating, barakat topkir. Ayting, xato qildi shu xodim deng. Ertaga rahmat eshitasiz xalqdan. Keyin xalq tushunadi haqiqatdan ham shu mana o'zlarining xatosini tan olyapti. Bugun xato qildi, ertaga to'g'rilaydi xatosini deydi o'sha. Lekin siz xato qilganini ham bitta uni qila olmagani ko'rsatilgan, qila olgani ko'rsatilmagan deyapsiz. Qila olganingizni ham ko'ryapmiz-ku, faqat bo'laklarga bo'lyapti, u ham yoshgina bola.
Hal onu ham tekshirib qarasak, safdor mı, student mi, talaba mı, yoki bir maktab o'quvchisi mi, kim biladi? Xullas gap qurolli yig'ish, bo'laklarga bo'lish u masalada emas. Gap xatoni tan olish kerak. Xato qilgan odam xatosini tan olsa, ana bu odamga ertaga Alloh to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Lekin biz xatolarimizni tan olmayapmiz. Afsus. Mana shu yerda sizning xatoingiz. Aslida allaqachon kelgan xatomizni tan olish. Biz sizga asoslari bilan keltirib bergan edik, profilaktika inspektorining xatosini, uni ishdan bo'shatib ham yubordingiz menimcha, lekin siz biror marta chiqib aytmadingiz ham o'shani, qarang. Shu xato qilgan ekan, mana biz uni ishdan bo'shatdik deb. Mana shu matbuot xizmatlari to'g'risini aytsam, buzib qo'yapsiz. Mana bizda Xorazmda ham o'sha xatolarni, boshqa narsalarni yoritib bersak, ochmayapsiz, unaqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan deb har xil o'zingizni, fikringizni beryapsiz. Lekin xalq chinnamas-ku. Xalq ko'rib o'tiribdi-ku barchasini. Biron bir matbuot xizmati ichki ishlar keling, bir kun men bilan meni yonimda, meni xonamda o'tirib ko'ring. Odamlarni birgalikda qabul qilamiz. Bir ko'ring qani. Nechta odam o'zini muammosini olib keladi, hujjatlari bilan olib kelib beryapti-ku bizga. Biz ko'ryapmiz-ku o'shani ichida xato qilingan joylarini. Siz o'sha xatolarni tan olib turib, haqiqatdan xato qilgan ekan, bu desangiz nima bo'ladi? Bitta ichki ishlar xodimiga xayfsan intizomiy jazo berganingizda nima bo'ladi? Bir ozgina oyligida o'sha premiyasi boshqa narsasi kamayib qoladi. Buning natijasida nimaga erishamiz, bilasizmi? Buning natijasida biz xalqni rahmatini olishga, ya'ni xalqni ishonchiga biz erishamiz. Lekin siz qaytanga xalqni ishonchini yo'qotib boryapsiz. Kerak emas narsalarni qilasiz. Kerak narsalar bilan shug'ullaning. Kerak haqiqiy holatlarni olib chiqib ko'rsatib bering. O'ylamang, o'zingiznikini noto'g'ri yonini olganingiz bilan uni atrofida odamlar ko'p. Ya'ni uni kuzatib turgan butun xalq bor. Ijtimoiy tarmoqlarda yashin tezligida tarqalgan deyapsiz. Ha, uni ham xalq tarqatmagandir axir. Siz ichki ishlaringizni ichkarisiga o'zingiz tarqatgansiz-ku o'shani ham. Ha, o'shani ham ichki ishlarning xodimi tarqatyapti-ku o'shani ham. Yashin tezligida tarqalishiga nima sababchi bo'lyapti? Ijtimoiy tarmoq. Bugungi kunda bilasiz, ijtimoiy tarmoqda hammasi tez tarqaladi. Yana oxirida aytyapsiz, sizning xavfsizligingiz ishonchli qo'llarda deyapsiz. Xalqni xavfsizligi agar sizga to'g'risini aytadigan bo'lsam, uni iymonida, uni vijdonida bo'ladi. Mana shu xalqning xavfsizligi bo'ladi. Agar xalq vijdonli, iymonli, insofli bo'lsa, uni Allohni o'zi xavfdan qutqaradi. Lekin qurolni yig'a olmaganimiz bilan bizning xavfsizligimiz, sizning xavfsizligingizni ta'minlaymiz deb unaqa gaplar bilan yurgandan ko'ra xato qildimi? Shu xato qildi shu odam deb aytish kerak. O'zingiz yozyapsiz-ku mana tergovning birinchi o'rinbosari ekan. Tergovning o'rinbosari bo'lsa to'g'ri, u tergovning qismimi, qurol yig'ish bilan shug'ullansinmi? Balki buni ham tushunish mumkin. Lekin shu qurolni yig'a olmadi deb aytganingizda hali hech narsa bo'lmasdi. Xullas mana shunaqa yurtdoshlar. Xatolarimizni tan olishimiz kerak. Xatolarimizni tan olmaymiz ekan bilinki, faqat biz qarsak chalib o'tiraveramiz. Order beramiz, faxriy yorliq beramiz. Bayramlarda tabriklaymiz, lekin u bilan masala hal bo'lmaydi. Tan oling xatoingizni. Agar men nohaq bo'lsam, qani ichki ishlar vazirligi matbuot xizmatimi yoki boshqa ichki ishlar tizimi matbuot xizmatimi munosabat bersin qani? Yoki biz kameraga olib turaylikmi, safdor bilan podpolkovnik mayorni qurol yig'ishini biz kameramiz ortida o'tiraylikmi? Menga u kerak emas. Menga faqatgina sizni mana shu to'g'ri so'z bo'lishingizni xohlayman. To'g'ri so'z bo'ling iltimos. Odamlar shunda sizga ishonch bilan qaraydi. Mana shunaqa.